Men Nesbayev Asan, 1992 yili tug'ilganman. Menda shu ikkala shu yonbosh tarafimda og'riq paydo bo'ldi. Bundan 1,5 yil oldin. Shu og'riq bezovta qilgani sababli doktorga ko'rinishga keldim. Bu kundan kunga, oydan oyga kuchayib bordi og'riq. Instagramdan shu doktorni nesini ko'rib qoldik, Prodipsix degan, shu doktorga ko'rinishga keldim hozir. Good pain, no have. No have pain. Very good. Walk. Try. Harakat qiling. Yes, good walk. Baba. What? Tizza? Here have some. Ah, here have pain. Don't worry. When have exercise, after that finish. Qachon siz ko'p mashqlar qilaverasiz, shundan keyin uni tizzingiz ham yaxshilanib ketadi deyapti. After no pain. Fizioterapiya olsam bo'ladi? Yes, physiotherapy do. Fizioterapiya olsangiz bo'ladi. And need more walk, okay? Keyin ko'proq yurishingiz Like kerak. this, walk like this. Like Mana this. shunday Walk. yursangiz ham bo'ladi. Walk. Qarang, yuring. Oh, walk, walk. Alright. Walk. Good. Walk, walk. Yes. Here no have pain, yes?